umraga boraman deb yuragi ezilib, qalbi hovliqib, yetolmasdan orzuda bo'lib turgan azizlar. Ba'zilar ijtimoiy tarmoqlarimizga, sahifalarimizga yozadi. Domla duo qiling, men ham boray. Yetolmayapman, sog'indim. Sog'inchim cho'zilib ketdi. 2 yil bo'lib ketdi, yana borgim kelyapti aytganlarga. Aziz qadrdonlar, sizlarga bir salaf solihlardan qolgan bir ajoyib duoni aytaman. Odamlarga, firmalarga, palonchiga murojaat qilmang, palonchiga iltimos qilmang. Robbul izzati val jalolga ushbu duo bilan murojaat qiling. Labbayk Allohumma labbayk. Labbayk la sharika laka labbayk. Qala shawqi ilayk fa'ajjil qadami alayk. Labbay ey Allohim labbay. Sendan o'zga sening sheriging yo'qdir bo'lgan ey Allohim labbay. Juda ham senga bo'lgan meni o'rtadagi sog'inchim uzoqlash cho'zilib ketdi. Yuraklarim ezilib ketdi ya Rob. Meni tezroq fa'ajjil qadami alayk. Meni qadamimni tezroq o'zingni baytingga yetqiz. Allohning baytida borib labbayk Allohumma labbayk deyishni xohlaganlar, Ka'bani ko'rishni xohlaganlar, Ravzaga borib salom berishni xohlaganlar, ushbu duoni yodlab oling. Shu duoni sog'inganlarni, borishni xohlaganlarni, bora olmayotgan do'stlaringizga jo'natib qo'ying. Tez va yaqin kunda ular ham inshaalloh Baytullohga borib labbayk Allohumma labbayk deyishsin iloyim.